assalomu alaykum qadrli qadri baland aziz obunachilarimiz hamda bizni kuzatib turgan yurtdoshlarimiz yana sizlar bilan muxbir qiz va bugun ham kunning eng so'nggi xabarlarini yetkazish uchun harakatdaman yo'l qoidasi umr foydasi ushbu naqllarni faqat tilda emas amalda ham bajarilganda edi hozirgi voqea sodir bo'lmagan bo'lar edi bugun qashqadaryo viloyati muborak tumanida soat chamasi 18:00larda nul nexia va cobalt o'rtasida to'qnashuv sodir bo'ldi to'qnashuvda nexia avtomashinasi rol boshqaruvidan chiqib ketgan aytilmoqda <laughs> mashina ichida ikkita ayol bitta erkak va haydovchidan iborat bo'lgan ikkita ayol va haydovchi hozirda tez yordam mashinalari olib ketgan bir nafar yo'lovchini ya'ni erkakni esa sog'lom jarohatlanmagani aytilmoqda avtohalokat bo'lishiga asosiy sabab esa tezlikni oshirish kobaltga yo'l bermaslik bu esa nexiya avtomobilini siqib qo'ygan yo'ldan chetga chiqib ketgani aytilmoqda prezidentimiz shavkat mirziyoyev ham mana yo'l qoidalariga amal qilmaganlar uchun yangi qonunlar belgiladilar imzoladilar va ko'p bora ta'kidladilar biz yo'l qoidalariga amal qilaylik amal qilmasak bo'lmaydi bo'ldi o'tgan zamonlar o'tdi degan so'zlarni aytadilar nima uchun hayotimizni xavfga qo'yamiz sumkasi qolib ketdi yo'l qoidalariga amal qilmaymiz kimningdir hayotiga zomin bo'lamiz bu savollarga barchamiz o'zimiz anglab javob topa bilishimiz kerak xatoni xato deymizu ammo tilda emas balki ongu fikrimiz bilan shuurimiz bilan anglab yetmaymiz xatoni xatoligini bila turib ko'ra turib yana shunday voqealar bo'lishiga amin bo'lib yana shunday xatolar qilaveramiz albatta bunday qoidalar buzarliklar bo'lmasligi uchun biz doim harakat qilishimiz kerak avvalo o'zimizni oila a'zolarimizni o'ylab kimgadir biz kerakmiz oila a'zolarimizga kimningdir farzandi kimningdir otasi mana shu avtohalokat tufayli vafot etmoqdalar shularni anglagan holda yo'lni vazifasini majburiyatini yelkamizga yuklagan holda avtomashina boshqarishimizni e, so'rab qolgan bo'lar edim biz albatta hukm yoki xulosa chiqarmoqchi <laughs> emasmiz xulosani siz <laughs> azizlarimiz chiqarasiz biz esa sizlarga ushbu materiallarni yetkazib beramiz agar video lavhalarimiz yoqqan bo'lsa layke bosishni qo'llab quvvatlash maqsadida obuna bo'lishni unutmaysizlar degan umiddamiz hozircha ma'lumotlarimiz shundan iborat edi xayr salomat bo'ling muxbir qiz xayrli usu uchun doim harakatda